taksistlarning marti bormi? Afanda cho'nta bo'lmaydi, olib ketmaysizlar. Bitta mart bo'lmo, shopper prezidentlikdan ketdik degan. O'zingni otvor, otvor o'zingni. Akalar, bular yaqini uydagilar, uydada. Shuning uchun bemalol 500 so'mga taqalaryapti. Mana, mana bir qiynalgan insonning mushkulini oson qilib, uni olgan savobi borki, topgan milioningdan ko'p bo'ladi. Davay mushuk uchun bitta. Turizming 500 ming degan shopirlarni ko'tib kuyib qoladi. Postga qarab shagat qilamiz. Post Mambetda. Postdan o'tib olinsin, mashina qilib beriladi avtobus. Shuncha odam ketolmayapti. Qoling boshlaymiz. Qormaydi. Mana shu yerda bu-da. Ha, naryoda shuncha odam turibdi talpa. Bormanglar. Qaysi taraf ketyapsizlar? Narxini hech bildingshyapti. 300 ming, 250 ming. Shu uchun ketolmayapsizmi hozir? 300 minglik uchun. Taksistlar bormi o'zi? Hali shopirlar. Qochib ketdi, investor keldi shopirlar. Qaysilar? Eri qochib ketdi. Shu yerda turibdi taksistlar. Topish kerak avval. Ha, nima 12 dan keyin bular ham qolaverishar ekanmi? Bular endi bular. 300 ming nima narsa? Kelganingiz 2-3 kun bo'ldi. Aka, siz taksimisiz? Yo'q, ketishimiz kerak. Qani taksistlar? 300 ming, 350 ming gapiryapti. Qani shu taksilar, qani? Yo'qda bo'lganda o'zi 1-2 kun bo'ldi kelganim. 300 ming, 350 ming gapiryapti. Opa, necha kundan ketyapsiz? Surxondaryodan. Qani, necha kundan mingan? Aka, sizchi? Necha kundan ketyapsiz, opa? Aytaveraver. 400 ming, 500 ming. Qani taksistlar, qani? Sizlar hammasi aralab yurib qo'yishi. Qo'shin tashab ketaveradi. O'sha 75 nomerdagilar hammasi chizib yubordi. Qayerga chizib yubordi? Kam narxi chizib yubordi. Bo'ldi, taksistlar qani? Kelinglar, taksistlar. Taksistlar qoladimi? Qani, qancha xalq kutib o'tiribdi? Shuncha mashina turibdi, qani taksistlar? Ha, bu mashinalar qolar ekanmi shu yerda? Unda biz ham 12 gacha turamiz, kelishmasa taksistlar. Ha, biz ham turaveramiz, nima farqi bor? Ular ham ketishmaydi, sizlar ham ketmaysizlar. 300 mingga yo'q, qani 300 mingga bo'lsa ketamiz deyapti. 400 ming. Bir xillar 2 kun bo'lgan, 3 kun bo'lgan keyin. Ey, taksistlarning marti bormi? Surxondaryo qani mart bolalar Surxonni qani ey ya denauskisi mayli beg'ishi mana qiziriq bor bo'lsin dalchi nima denau bor 500 minggacha nima degan narsa mashina topolmayapti bormi turibdimi hamma shu yerdami qani ular hali qayerga yuribdi nomerini ko'ringizda hammasi 75 hammasi shu yerda insonlar shu bokka yurchilarda yetkazmadi bo'sh kishiga o'zingni millatdoshing mana shular bo'l bu kuningdan yetkazmayman kesib tashlang ahmoq 400 ming so'mdan 300 ming so'mdan ketib sherdan shera 100 ming so'mdan yurdinglar bo'l bu kuningdan 80-90 Surxondaryo qani shofirlar bo'lmaymi Qayerga boramiz shofir? Avtobus qo'yishdi iloji. Ular 70 shofirmi? Nech pullar yuribsiz hozir? Qarg'ini 250 qishloqda mashinani topdim. 150 dan? Ana shu yerdan keldim. Mana so'rang. Nech pullardan ketyapsizlar? Sherim joylashdi. Sherigim bilmayman. Qani, kim sherigi? Nech pullardan ketyapsizlar? Nech pul ketyapsiz? To'xtang, to'xtanglar. Nech pul ketyapsizlar, amaki? Erkak cheting. Aldamanglar, mana og'ir kunda 200 dani. Yo'q, aldamang. Og'ir 200 kg mashin ketyapti. Aka, hasratda o'tda ketyapsiz. 200 dan avzo bo'ladi. Yo'q, menga qarang, to'xtanglar. To'xtanglar. Meni yoshim 58 da. Ha. 200 dan ketyapti. Qayerga ketyapti bu mashin? Shofir aka, qanisiz? Mana men shofir. 150 dan dedingiz-ku.
Aka ben özüm boysunumga oldum aka. Hop 150 den de diskü. 3000 olganım yok aka. Aka. Yakına hammasi. Karatçı boysun. Ne iş pulket yaptı standart. Yok 200 emez 150 yok ki. 150 period. Kane boysun kitap olmayan ne? Biz toldum ama aka. Toldu mu? Haydi. 150. Haydi. 150 davay. Amaki. 150 den kop verme. Номерни озо. Номерни озо. Я благодарю, что так обьёт. Qanchadan beri o'tiribsiz? Ha? Qanchadan beri? Nech pulni ishlatdi? 400 deyapti, 304. Qayerga? Boysunga ketasizmi? Yo'q, Zarqo'rg'on. Boysunga ketmay o'tiribsiz aka. 350, 400. Zarqo'rg'onchilar qatti. Mana, men Zarqo'rg'on. Yo'q, taksistlari. Hammasi qanday? 80 nech pulingiz bor? Yuringlar. Bir avtobus qo'yinglar. Va shofyorlar hammasi qochib ketgan bo'lsa, hozir nomerini syomka qildir. Menga qara. Nomerlarni syomka qo'yollaring postga boramiz. Hamma 75larni. Kelmasa Kemasi shunda pusto ketsin. Opa qaysi tarafga ketasiz? Qandaryoga. Qatiga. Nech puldan gaplashdingiz? To'g'risini ayting. Hozir keldim. Yo, mashinada o'tirsiz gaplashgansiz. Ketganim yo'q mashinada. Nech pul gaplashdingiz? Hop, nech pul? Yo, Jimila, Jimila. Nech pul? 150. Hozir yoramiz hamma. Siz nech pul gaplashdingiz? Hozir men keldim. Qaytishga indi gapirdim. 500 ming dedim. Qani shopir, shopir qani? Shopirni chaqiringlar, iltimos. Odamgarchilik yuzasidan iltimos. Qaranglar. Hozir bugundan karantinga o'tadi hamma yo, hech kim chiqib keta olmaydi. Insof qilsanglarchi azgina. Bola chaqaylarni ham o'ylanglar, ertaga o'las kafanda cho'ntak bo'lmaydi, olib ketmaysizlar. Og'ir kunda bir-biriga bardamlik bo'lib, mundoq birdamlik qilib, qo'llab-quvvatlash qatta-yu, mana qilib o'zingizlarni tug'ilib o'sgan joyingizdagi odamlarni mana shunaqa urib tashlash qatta. Ey, shopirlar bormi? Kelinglar, martinglar, ko'rsatinglar martlarni televizorga chiqarib ko'rsatinglar mana. Turxonning martlari bor ekan deb. Har doim narx qolib ketadigani bormi? Qani, 150 dan mana ketdi. Bormi martlar? 150 zo'r narx. Avtobus yo'q, shunday. Hammasi pasportchi. Yo'q, qochim nima qilasiz? Nima qilsa-da, prosta insofli bo'linglar bir kun. U bari buncha odamga shu mashinada yetmaydi bari bir. Voy, yo'lini qilamiz. E, vodi ko'tarmadi, naqdi, vodi taksilari. Shularga insof bor ekan. Shularga insof bor ekan, sizlarga insof yo'q. Mana shularni o'zlari ko'rsatdi. Mana shu ballar ko'rsatdi. 4 ta mashina bepul qatnadi. Yo'q, hozir agar yo'lda hammaga joy bo'ladi. Sharmanda qildilaring odamni. Shopirning nomerini yozib ol. Mana shu nomerini. Tamojniyda, tamojniyga borib, o'sha yerda postni kutib o'tiramiz hammasini. Yo, eng qizig'i bitta narsani tushuntirib o'taylik-da. O'sha shopirlar uyolinglar sizlar prosta. Bayalmaydi. Ko'kraklaringni ko'tarib yura olmaysizlarmi? Vodiyda shopirlar daji ko'tarmadi naqdi. Vodiydi. Sizlar uyolinglar. Shuna qiyin, mana shuna kasallik kelgan payti 150 ming, 200 ming ustiga qo'yib borsa odam olib ketishga. 450 ming. Bechora mardikor. Mardikor ballar telefon qilyapti. Ular qayerdan bo'lsa, qayerdan to'lasin. Uyolinglar sizlar. 500 ming deyapti. Menga qaranglar, to'xtanglar. Mana ey, o'rtoq shopirlar, prosta shotda sizlar bilaman, eshitdingizlar. Ey, bir kun insof qilinglar, go'rga ketmaydi, savob bo'lib qolsanglarchi. Savob bo'linglar, savobni, duosini. Muzik, muzik. Bitta mart bormi, shopir 150 dan ketdik deydigan. Mart yo'qmi? Kesib baylasin bo'lmasam. Qo'pol bo'lsa ham. Qani bormi marti shopirni? Hamma yerga qarilayman Surxondaryoli ballar ezadi deb. Qani?
Mana shopir bu yoq ekan, nech pul sizniki? Qatnamaymiz. Qatnamaysizmi? Qatnamaymiz. Nomer ko'rsat. Nomerni ko'rsatib ol. Ko'rsmalar, nomerni olinglar. 10. Olib, nomerni ham oling. Bemalol. Qatnashmas ekan. A bo'ldi. Bormi 150 likdan ketadi ekan. Chaqirmaysanlar? Topirlar, bormi? Avtobus qo'yish kerak. 200 likdan payt qanday chaqirib olasan? Nimani chaqirib olyapti? 150 ming 200 ming emas, 400 ming deyapti. 400 ming deydi-da. Nimaga 400 ming deydi? Bizga kelgandan keyin 400 ming deydi-da. Qanaqa? Kemeldan keyin bu yoqqa kelish yo'q, og'ayni 3 oydan boshqa. Kelish yo'q. Hamma yig'ib. Menga qarang, 3 oy yasha olmaysiz. 20 ming qachon qilasiz? 300 ming so'm. Bu ham ketgan. Yo'q, 20 ming qachon bo'ldi 20? Bo'lgan o'sha. Bo'lgan. Kaskani kimga aytyapsiz? Kaskani yosh bolaga aytaman. Bo'ldi qiling. Uy olinglar, men Surxondaryodan. Siz Surxondaryodan? Ha, men Surxondaryodan, lekin Sharmanda. Sharmanda qilishim emas. Men qarang, Surxondaryoni mana bu yerda Mardikor bozorga ishlaydiganlar telefon qilyapti. Akajon, qayerdan ketaylik? Biz Mardikor bo'lsak deb. Shop ketsin. Nima qilib ketsin? O'zingni otvor, uy olinglar. Bilad, Sharmanda. Nariyoqda ma'muriyat avtobus. Surxondaryoda ham shunaqa bo'ldi, tushunami? Sharmanda qilib o'ldirdilaringlar. Bo'pti, menga qaranglar, yo'ldan o'tinglar bu yerda. Qo'liyam maska tarqatakaning yo'q, osh qilib berakaning yo'q. Shu benzin pulingni olib ketgin bo'ldi. Ekson poydang bilan. Men shuni bilaman, sot qo'y. Bilad, Sharmanda. Ko'rsatib qo'yuradi hamma. Mana Surxondaryoga isnotda bu isnot. Isnot. Ya ertaga o'zlari ko'radi-ku shuni. Mahalladoshi yuz ko'z kutib turadigan narsa-da. Qarindosh urug'i. No, taksistlar ham mashinada bor-ku. Agar erkak emasman bor-ku, mashinada kelib, hozir men olib ketaman 150 ming deydigan taksistlarni olib chiqib onasini deb shunaqa maqtab, shunaqa reklama qilib beraman, bilak круглый год ishlaydi. Gayga ham javob. Gayga ham javob daje. Surxondaryoga qani bo'lmi? Futbolchini dunyodan chiqazuvardi hammasi. Dunyoga chiqib, dunyoga chiqib. Akalar bularni yaqini uydagilar uydada. Shuning uchun bemalol 5000 so'mga taqavaryapti. Uyatli ekan. Haqiqatdan ham o'ylashsa bo'ladi-yu, shuncha hamma karantin bo'yapti, qiyinchilik tushdi. Qo'lida bolasi bilan o'shalarni chiqarib yuboringlar. Pulini kelmaylik bir amallimiz. Qani va bitta martinglar chiqsin. Yo'q hozir mashinada. Ey, men to'lab yuboraman. Men to'lab yuboraman 200 mingdan chiqadigani bormi? Yosh bolasi bolalar bor ekan. Yo'q aka. Ey, yosh bola keldi. Opani bori, olib ketmadi 250 mingdan. Ketolmayapman. Ketolmayapman. 250 mingdan ketolmayapsiz? Ketolmayman. Bilmasmi? Shoshonmayapman. Lekin uy o'ylashar chiqmadi. Bilib qo'yinglar, mart yo'q ekan. Bilib qo'yinglar mana o'zlaring. Mart bo'lganga men deyar edi. Men olib ketaman, olasiz emsin deyar edi. Marting chiq. Bormi mart? Yuraingda marting boring chiq. Qarachi, taksichilar, hurmatli taksichilar, iltimos eshitinglar gapimni. Darvonga, polni hokimiyatgacha mana berak nomerlar hammasi ketdi. Xohlasangiz normal olib ketinglar, bo'lmasa ana shunday o'sha nima ish qilsa qilar hokimlar o'zlaringiz. Normal qilib olib ketinglar odamga o'xshab. O'zlaringiz zimlaklaringiz. Qanoq alpomish. Mana bor edi. Mana mar. Qani? Qani? Bor ekansiz-ku. Maladis. Otingiz nima ekan? Jahongir. 150 dan ketdimi? Ketaman. Bo'ldi. Qani? Kishini olib ketdim. Maladis. Maladis. Mana, mana mushuk. Toshkent nomer qaytib kiramanmi? Qaytib kiramanmi? Qaytib tashab kelaman. Bo'ldi. Shundaydan bo'lsa, akam bitta rasm tushirib qo'yadi. Ketdik, yuring. Ayollar bo'ldi. Ayollar keling. Qani onaxon? Nechta joy? Stoy mashina. Ayollar, stoyma. E, maladesə, boringizga shukr. Men qarib yerga kirib ketib edim. Men qarib yerga kirib ketib edim. Mana bu ayollar, qani ayollarni chaqiringlar. Yuring, yuring. Erkagi uchun bitta. Ketdi, yuring. Yuring. Qolganlar qola qolgan erkak. Qani yana ayollar. Boshqa erkak yo'qmi? Yo'qmi? Yuring, yuring. Yuring. Alaqa sim qandaq. So'mkingiz olib kelish kerak. Bo'ldi, olib kelas. Siz joylashib olavering. Joylashib olavering, joylashib olavering. Bitta duo bering, bitta duo. O'ting, o'ting. O'ting.
Hada-hada orqangni ko'rdingizmi? Ey, Surxondan mujik chiqdi taksistlar orasida. Mana moshin nomeri eslab qo'yinglar. Mana mujikchasiga. Mujikchasiga. Aka, qani aka. Keling, keling, unaq qilmang, keling. Topir aka, asabingizni buzmang, qo'ying. Daylar ushlasa menga telefon qilasiz, nomerimni beraman sizga. Davr. Beraman. Yana bitta marti bormi? Bo'ldi, malades, mujik. Mujik, malades. Akar moshini nomini tushirib qo'yaman. Mujik. Tushirib qo'yinglar. Ikkita ayol ma? Orqamizdan yursin. Shuncha odam xursand bo'lyapti, kelinglar, og'ir kunda xursandchilik qilinglar. Ey, men olib ketaman. Keling aka. Aka. Malades, mujik. Malades. Assalomu alaykum aka. Joningiz omon bo'lsin. Olib ketarsizmi? Ha? Aka, gap yo'q. Surxondaryo. Qayerga? Ko'ramiz, podbor olib ketirasiz ayollar. Aka, Surxondaryo. Ayollar. Ayollar ketar. Yuring. Qani ayollar, ey! Ayollar qani? Ayollar! Shunaqa maqsad qilmaysizlar. Maladesi aka, umringiz uzoq bo'lsin. Ha, ayollarni chaqiringlar. Ey! Mana ayol kishi. Ayol kishi qani? Anaqa kar soqov bor ekan, to'rtta. Mana, mana ayollar, mana keldi. Mana, mana. Mana. Qayergasiz? Ayollarmi? Stop. Mana qani aka, manalar. O'ting, tez o'ting. Manalar. Managa o'tkaz o'ling. Keling. O'ting, o'ting. Va kelyapti mana. Qani? Keling. Keling, keling. Bo'ldi, bo'ldi. Mana 4 ta bo'ldi. 4 ta. Biroq qo'lingizdan ushlab qo'yaylik, birat. 4 ta. Ushlab qo'ya qo'lingizdan. Yo'da yana ayollar bor. Malades. Bor, bor, yana 4 ta bor. Bormi yana bitta shopir? Davay bo'ldi. Boringlar. Sog' bo'linglar. Qani, shopir akalar? 4 ta nogiron bor ekan, quloq kar, osoqib. Bormi? Bir qiynalgan insonni mushkulini oson qilib, uni olgan savobi borki, topgan milioningdan ko'p bo'ladi. To'g'ri, to'g'ri, to'g'ri. Shunaqa kunda Xudoni eslash kerak, uni tush kerak emas, akalar, bormi yana? Ko'rasizlar, chiqishyapti. Bundan chiqib ketamiz, 400 mingga. Ey, butun o'zbek xalqimiz internetda ko'rib duo qiladi, akalar. To'g'ri, to'g'ri. Erta kamroq. Shoshmang, boshqacha yo'lni olamiz. Borib kelishlaringa qancha vaqt bo'lsa, gayga tushsalaring men atvichat beraman. Men telefon nomerimni beraman. Yana nima kerak? Yana nima kerak? Borib kelishlaring любой путём без проблем bo'ladi. Gayga tushsalaring shu telefon qilib berasizlar. Bir narsa yozmay chiqib kelasizlar. Dalch ketasizlar. Bormi mujik? Qormam chiqqan. Taksilar bormi? Dallash o'zlaringiz strahovka qilasizlar. Bormi taksi? Bor ekan, so'r. Mana keling. Sherga kelib o'tirasiz. Mana yana bitta. Mujik. Malades. Telefon nomerimni birinchi yozib oling. Bormi? Ayollar bormi? Ikkita ayoli. Ha? Dalli bo'lishi emasmi? Ha, dalli bo'lishi emasmisiz? Ikkita ayoli. Bo'pti, Telegramda yozib oling deganga. Bo'pti. Ey, davay mujik uchun bitta. Malades. Bormi? Shofirlar hozir odam qolmay beraman, avtobus ketadi. Qani hozirgi birat? Avtobus tezroq xalqing avtobusi. Avtobusni tezroq xalqinglar. 745 mashin qayerga ketdi? Egasi ham shofirlar orqasida sumkalarimiz bor edi. 400 mingdan deb mindirdi bizni. Orqasida sumkani ortib qo'yib, bu yerda sizdan gazlashguncha shofiram yo'q. Mashinam. 745 mashina kimniki edi? Birinchilikdagi. Mushikniki. Nomeri bor. Yo'q, yo'q. Yo'q, bular u yoqdan narginga o'tishlari kerak hozir. Ana yetti mashina kutib turibdi bularni. Yana ikkita bormi? Nalog to'laydiganlari bormi ekan bu shoferlar? Yo, nalog to'laydiganlari yo'q menimcha, pastda. Yo'q bo'lsa bora. Nima? Ey, 745 shoferni kim biladi? Yuklarini olib ketib qopti mashinada sumkalarini. Postga telefon qilish kerak. Postga aytaman. 745 qanaqa mashina edi? Nexiami? Hozir hammamiz sekin narsalarni olamiz. Postga qarab shagat qilamiz. Post mana bu yerda. Postdan o'tib olinsin,
moshina qilib beriladi avtobus. Davay, ketdik akalar. Ketdik. Stop, stop, stop. 400 ming, 500 ming degan shopirlarni ko'tib kuyib qoladi. Avtobusda harakatini men qilib beraman. Qo'tiramanglar, yoningizda turaman o'sha yerda. Davay, davay. Mushak. Qayergacha bo'ladi avtobus? Assalomu alaykum, komandir. Yaxshimisiz? Sarchilmayapsizlarmi? Sizlar. Arzondiroq. Qaranglar. Hozir bormi? Odamlarni hammasi sekindoq kuzatib o'zingizlar qarashib o'ringlar. Postdan o'tkazib qo'yinglar, mashina keladi, avtobus keladi. Yetarli avtobus. Xudo xolasa yetkazamiz, qoldirmaymiz. Do'stlar, ishoninglar, hozir shunaqangi achishyapti, mana bu 500 ming, 400 ming, 600 ming deydigan taksilarda shunaqangi ko'tarishyapti, chunki hozir xudo xolasa bizlar avtobus gaplashib, mana shu yerda uje necha yuz kishi bo'lsa, shularni jo'natishga harakat qilamiz, do'stlar. Akalarni. Ya xudo xolasa yaxshi bo'ladi. Ko'p odamning hojatini chiqarasiz, aka. Xudo xolasa. Xudo xolasa. Qolganlarga ham aytinglar, sekin tamojaga qarang. Qaysi kanaldan ko'rsatasiz?